13'dan attı Moskva'da işte merkezi Rusya'lı migrant migrantlar bilen yaklaşandız. Bu vakti içinde biz bir neçe 10 binden artık migrantlar bilen sohbet kıyandız, yaklaşkandız, boşa kıyandız. Şu petkeçek bundan aldığını hem hazır hem şuna sayıcı mümkün ki bu migrantlarda ekstremizmge mahalledeki değerli yok. Ona kanka cüdeyen bir kem miktarda bulması eğer. Lekin asosiy mehnat muhojirlari shu bir tirishlik maqsadida mehnat qilish maqsadida kelishgan. Albatta bir qanaqadir qismi dinga qiziqadi, bu tabiiy holat. Dinga qiziqib masjidlarga borishadi, boshqa qiladi va bularni dinga qiziqadigan qismi bilan masalan O'zbekiston tomoni yoki Tojikiston tomoni ishlamayapti. Lekin tizimli tarzda diniy idora tomonidan yoki boshqa vakillarni yuborib ularga to'g'ri yo'lni ko'rsatadigan odamlarning o'zi yo'q. Faqat Rossiyadagi shu diniy arboblarni masjidlardagi gaplarni eshitib yoki ularni eshitmasa internetdan o'rganib qilishyapti va ba'zida ba'zi o'sha internetdagi ekstremistik ruhdagi arboblarni gaplarini eshitib shularga aldanib qolganlar bo'lishi mumkin. Lekin asosiy qismi faqat tirikchilik maqsadida kelgan. Albatta qiyinchilik bor, iqtisodiy, moliyaviy qiyinchiliklar bor-ku, lekin bular diniy ma'nodagi ekstremistik sabab bo'layotgani yo'q. Buni rasmiy ko'rmadim shuningcha. Chet el g'arb mamlakatlardan yaqinlik bo'lsa yoki boshqa bo'lsa, shunaqangi Afg'oniston, Tojikistondagi vaziyat bilan qo'rqitish, migrantlarni qo'rqitish, shunaqangi vahima tug'dirish yo'li bilan Rossiyasiz O'zbekiston, Tojikiston mamlakatlari o'zlari vaziyatni tartibga solisha olmaydi degan bir fikrga kelmoqchi bo'lishyapti. Undan tashqari bu narsa keyin ichki aholiga nisbatan ham ya'ni Rossiya ommaviy axborot vositalarida migrantlarni migrantlardan vahima qilish, migrantlarda jinoyatchilikda, ekstremizmda ayblash shu sabab bilan aholi orasida qanaqadir reytingni ko'tarish vaziyatlari mavjud. O'zi aslida o'sha katta miqdordagi mehnat muhojirlari haqiqatan ham nelegal ya'ni noqonuniy statusda lekin hujjatlarini qilish olmagan sababiki Rossiya qonunchiligi juda murakkabligi patentlarni ham qimmatlab borgani sababli katta miqdordagi mehnat muhojirlari noqonuniy statusda yurishibdi. Shuning uchun ham ba'zilari o'rganib ham qolishgan ya'ni o'zini hujjatsiz yurganini biladi, ko'chaga chiqsa shunaqangi holat bo'lishini biladi va shunga oldindan tayyorgarligi ham bor.